barcha kasallikni diagnostika qilsa bo'ladi. Demak, hozirgi tibbiyotimiz chet elda davolanishga o'zi ehtiyoj sezmaydi. Amerikada eng qimmat narsa bu tibbiyot, ikkinchisi yashash deyishadi. Bepul tibbiyot o'zi hech qayerda yo'q. Endi o'zbekchilik bolam chaqam deyiladi, sog'liqqa e'tibor berilmaydi. Sog'liq qimmatli aktiv deb shakllanganda, check-up bu medosmotr emas, bu dispenserizatsiya ham emas. Ya'ni 500 mingga ham check-up qiladigan markazlar bor ekan. Ularni nimasi farq qiladi sizlarnikilar? Bepul pishloq faqat qopqonda bo'ladi. Assalomu alaykum, bizlarni kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugungi chiroyli suhbatimizda tibbiyot sohasida katta natijalar qilayotgan va Davo hayot klinikalari tarmog'ining asoschisi Nuriddinov Nuriddin aka bilan chiroyli suhbat olib boramiz va tibbiyot sohasida bo'layotgan yangiliklar va okamizning hayotlarida bo'lgan qiziqarli holatlar bilan bugun tanishamiz. Assalomu alaykum Nuriddin aka. Yaxshi keldingiz aka. Yo'q demaganingiz uchun rahmat. Bugungi suhbat uchun vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat. Aka, sizni yaxshilab tanishtirishimiz uchun bitta tanishib olsak, bizlarni ko'rib turgan muxlislarimiz uchun siz kimsiz, qanaqa qilib bu sohaga kirib kelgansiz? Shu haqida qisqacha gapirib bersangiz. Meni ismim Nuriddinov Nuriddin. Men o'zim shifokorman, kardiologman. Yoshim 38 da. Toshkent tibbiyot akademiyasini bakalavrini 2012-yilda bitirib, magistraturasini ham o'sha kardiologiya yo'nalishi bo'yicha 2015-yilda bitirganman. Hozirgi kunda tibbiyot fanlari doktoriman va siz aytib o'tgandek, Davo va hayot klinikalari tarmog'i asoschisiman. Tibbiyotga kirganimga hozirgi kunda 13 yildan oshiq vaqt o'tdi. Ya'ni men magistraturani 2-kursida boshlaganman. O'zi meni mo'ljalim nima bo'lgan? Kichikroq joyi ijaraga olib, laboratoriya qilib, o'sha laboratoriyadan kelayotgan daromadga, endi masalan erkakchilik o'zi tushunasiz, shu paytda endi o'ylangan paytim edi. Endi o'sha paytda endi pul nima deydi, kerak bo'lgan paytda men endi doktor bo'lib shakllanayotganimda, baribir qo'lida uncha ko'p pul bo'lmaydi. O'shaning uchun qo'shimcha daromad sifatida joy ijaraga olib, bir 5 ta 10 ta ishchi bilan laboratoriya qilib, shuni daromadiga o'sha oilamni nima deydi, ehtiyojiga pul yaratib qilaman deb qildim. Nima bo'lib chiqdiki, shu yo'nalish meni tortib ketdi. Yaxshi ma'noda tortib ketdi. Mana boshlagan bo'lsam 3 ta xodim bilan ish boshlaganman. Men bilan 4 ta xodim edi. O'sha kengaytirib xodimlarning soni ko'paydi, qo'shimcha tibbiy jihozlar olindi va hozirgi kunda qo'l ostimda 400 ga yaqin tibbiy xodim ishchilar faoliyat amalga oshirishadi. Shularning ichida 80 tadan oshig'i shifokorlar. Mana hozir klinikalar sonini 4 taga yetkazdik. Mana xudo xolasa 5-klinikamiz ham mana shu yil ishga tushishi kerak. Bu ham juda katta klinika. 20 ming kvadratdan oshiq joyga biz katta loyiha qilyapmiz. Shunaqa qilib shu sohaga kirganman. Umuman o'zi tibbiyot sohasiga kirib kelishingiz qanaqa bo'lgan? Yoshlikdan o'zi bu orzu bo'lganmi yoki qanaqadir taqdir taqozosi bilan bo'lganmi? Zo'r savol berdingiz. Yoshlikda maktab davrimda, o'sha o'rta maktab davrimda o'qib yurganda, meni o'zi anaqamda mo'ljalim tibbiyot sohasi emas edi. Men moliya sohasiga o'zim o'sha kelajakda ko'rardim. Ya'ni o'sha bank tizimida, o'sha paytda endi nima deydi, agar bilsangiz, o'sha Yunusobodda katta NBU bank ochilgan edi, Milliy bank ochilganda, o'shalarni masalan eng katta o'sha O'zbekistondagi eng baland bino bo'lib, shunaqa binolarda bank sohasida ishlayman deb men nima deydi, reja qilgan edim, orzular shu edi. Nima bo'lgan, taqdir taqozosi, men odamlar Toshkent to'qimachilik institutida kafedra mudiri bo'lib ishlaganlar. O'zlari texnika fanlari nomzodi bo'lganlar. Yuqori sinf bo'lgandan keyin o'sha endi baribir ham uyda gaplashiladi-ku, o'sha kim qaysi yo'nalish tanlaydi, qanday harakat qiladi. O'sha paytda bizda xususiy oliygohlar bo'lmagan, faqat davlat oliygohlari bo'lgan. O'sha DTM ga tayinlanish, ya'ni o'sha testga tayinlanish, shunaqa jarayonlarni o'sha endi boshlanadigan paytda onamlar bilan maslahatlashganimda, onamlar aytganlar, masalan, doktor bo'lsang-chi, chunki oyimlarni o'zlarida orzularida shu bo'lgan, o'zlari 2 marta Toshkentga imtihon topshirib kira olmaganlar. Oilada ularda 5 kishi bo'lgan. Shunda 3 ta qiz, 2 ta o'g'il, o'sha singlari shifokorlar, mana xolamlar shifokorlar. O'sha nima deydi, pediatriya yo'nalishi bo'yicha
revmatologiya bo'yicha juda yetuk mutaxassislar. O'sha paytda o'sha ikkita opa singil harakat qilishganda oyimlarning singlari kirib ketgan, onamni 2 marta harakat qilganlarida kirolmaganlar, zaochniy o'sha to'qimachilik institutiga kirganlar. O'sha paytda ham o'sha tibbiyotdan keyin to'qimachilik juda katta ahamiyatga ega, chunki biza o'sha Sovet davlatlarining ichida imенно to'qimachilik yo'nalishi bo'yicha biz yetuk davlat bo'lganimiz uchun to'qimachilik yo'nalishi ham juda nima deydi, mashhur bo'lgan. O'sha institutga kirib ketganlar armon bo'lib qolgan ekan. Shunda aytdilar, bolam shunga harakat qilib ko'r. Chunki men o'sha paytda maktabda olimpiadalarda juda faol ishtirok etardim. Bir necha marta rayonda, shaharda o'sha nufuzli o'rinlarni olganman. O'sha birinchi o'rinni ham olganman, ikkinchi o'rinni ham, uchinchi o'rinni ham olib kelganman. Shunda masalan iqtidoring bor, barcha yo'nalishga shunga harakat qilib ko'rgan. Masalan mana xolanglar ham masalan doktor bo'ldilar, hamma nima deydi, juda sharafli kasb deganlarida men aytganlarini qilib, mayli qani nima deydi, ikkita yo'nalishga ham barobar tayyorgarlik ko'rganman o'sha paytda. O'sha paytda bilmayman qanaqadir g'ayrat bo'lganmi yoki qanaqadir kuch bo'lganmi, ikkala o'sha moliya yo'nalishiga ham tibbiyot ikkalasi ham har xil yo'nalish. Masalan tayyorlanish anaqalari ham nima deydi, imtihonlari ham o'zga, masalan bittasida matematika bo'lsa, masalan ikkinchisida masalan ximiya bilan biologiya, shularga masalan men barobar olib borganman. Men o'sha paytda hali o'sha imtihon topshirishga 3 oy 4 oy qolgangacha hali aniqlik bo'lmagan o'zimning kallamda qaysi yo'nalishga men topshiraman deb. Shunda ximiyaga ham, biologiyaga ham, endi ona tili adabiyot o'zi ikkala yo'nalishda ham bo'lgan. Matematikaga ham borganimda, o'shanda oxirida anaqasida o'sha 3 oy qolganda o'sha biz qaror qilganmiz oilaviy, men o'sha Toshmiga topshiraman. Qarorimdan hech qachon afsuslanmayman. Men onamlarga minnatdorman. Shunchalik nima deydi, menga yo'nalish tanlashda juda katta nima deydi, turtki bo'lganlariga. O'shaning uchun ham nima deydi, ota-onalarni ham aytganini qilib turish kerak. Yana bitta jihatda shunaqa bo'lganki, men rus maktabini bitirganman. Men o'sha Yunusobod tumanining 257-gimnaziya maktabini bitirganman. O'qish tili 100% rus tilida bo'lgan. O'sha sinfimda yagona uyda o'zbek tilida gaplashadigan o'quvchi men bo'lganman. Qolgan sinfdoshlarim yo koreys, yo tatar yoki nima deydi, arman, shunaqa sinfdoshlarim bor, haligacha gaplashib turamiz. Menda nima bo'lgan, o'sha 6-sinfgacha men nima deydi, kanikuldan keyin maktabga chiqasiz, maktabga chiqsangiz men bir oycha, 2 oycha ozgina qiynalardim ani tilimni keltirib olishga. Chunki 3 oy faqat o'zbek tilida gaplashdingiz. 3 oy bolalar bilan o'sha cho'milishga, futbolga borganda uyda gaplashgan o'zbek tilida gaplashdingiz. Birdaniga o'sha rus muhitiga tushib qolardingiz. Domlalar ham rus tilida gaplashadi, sinfdoshlaringiz ham. Ozgina keyin 6-sinfdan keyin o'sha bu narsam nima deydi, joyiga kelgan. Mana o'sha rus maktabida o'qiganim uchun meni nazlimda o'sha paytda ikkita Toshmiy bo'lardi. Eski Toshmiy bilan yangi Toshmiy. Eski Toshmiy o'sha shaharda joylashgan edi. Shahar markazida hali ham o'sha joy bor. O'sha Telmin parkining yonida. Eng shahar markazi. Meni ham tasavvurimda men agar Toshmiyga kirsam, o'sha eski Toshmiyga kiraman. Chunki rus zabon domlalar, rus tilida ta'limni azaldan boshlagan o'sha eski Toshmiy bo'lardi. Yangi Toshmiy shahar bir chetida, Medgorodokda. Erta asosan nima deydi, rus zaboni ham ta'lim bo'lardi. No, menimda bu anaqada ko'proq baribir markazda. Endi men rus zabon bolalar bilan o'qib, ular o'sha nima deydi, o'sha markaz, o'sha Darxon, shunaqa joylar miyada o'tirgan uchun men o'sha yerda mo'ljallardim. Keyin oyimlar aytganlar, bolam, keyin mana qilaylik, eski Toshmiyni balli yuqori yuradi. Keyin anaqa men aytganimni qilganda yangi Toshmiyga topshirgan. Sal bo'lsa ham bal pastroq, nima deydi, byudjetga kirish imkoniyati ko'proq imkoniyati bor deganlar uchun o'sha paytda bizda oilaviy anaqada nima deydi, iqtisodiy vaziyat unaqa zo'r bo'lmagan. Endi meni tushunishim bo'yicha mana endi hozir shuni deyapman, agar o'sha paytda men agar kontraktga kirganimda men o'qimasdim. Chunki tasavvur qiling, 7 yil o'qiladi. Hozir sal kamaydi-ku o'qish davri. O'sha paytda 7 yil kontrakt to'lashga meni
oilaviy sharoitim to'g'ri kelmasdi, chunki mendan keyin yana ikkita farzand bor, ular ham masalan kontraktga tushishi bor, boshqa shunaqanaqa. Shunda oyimlar sen yaxshi o'qiysan, mashinani anaqa qilsang byudjetga kirishing mumkin, imkoniyat anaqaroq deganlar uchun men o'shanda o'zimni anaqamdan voz kechib, masalan qilsam bo'lardi, yo'q, oyim men o'qisam endi faqat markazda o'qiyman. Masalan, o'sha Telman parkining atrofida, masalan, parklar, o'sha yerda anaqa qilaman deb, anaqa qilmadim, mayli dedim, siz aytganingizni qilaman deb, men anaqaga topshirdim. Nima deydi? Yangi Toshmiga topshirdim. Mana taqdiri taqozosi bilan bizda nima bo'ldi? O'sha DTM topshiradiganimizda ikkita Toshmi alohida bo'lgan. Imtihon kuniga 2 kun, 3 kun qolganda ikkita Toshmini birlashtirishgan. Men endi o'sha payt o'shanda davolash fakultetiga hujjat topshirganda hamma davolash fakultetni Medgarodokdagi anaqaga binoga ko'chirishgan. Bu nima degani, agar men hozir baribir ham o'sha eski Toshmiga topshirganimda, men baribir ham Medgarodokka kelardim. No, eng asosiysi nima bo'lgan? Bal har qayerda rol o'ynagan. Men o'sha yangi Toshmida olgan balim bilan eski Toshmida kontraktga tushardim. Bu balim bilan men byudjet urganman. Chunki o'sha paytda Yevro guruhga 10 ta o'rin berilgan. Byudjet o'sha tekinga o'qishni 10 ta bolaga berilgan. Men o'shanda 8-o'rin bilan kirganman. 8-o'rin bilan kirganman. Agar bu balim bilan hozir men eski Toshmida topshirganda men kontraktga kirardim. Shunda eski Toshmidan kelgan bolalar bir oy nima deydi, dekanatga qat'iy yurishganda, nimaga bizni bu yoqqa qo'shdik, lekin balimizni общий qilishmayapti. Nimaga biz kontraktda o'qiymiz deyishganda, kontraktga qolib ketishgan. Men gruppamda starista bo'lganman, nima deydi, guruh rahbari bo'lganman. Shunda menda bolalar aytardi, mana sen nima deydi, bizdan past ball olding, lekin byudjetda o'qiysan. Biz sendan yuqori ball olganmiz, lekin kontraktdamiz deb hazillashardi masalan. O'sha paytda ham o'sha onamlarning aytganimni qilganim, nima deydi, o'zini anaqa nima deydi, natijasini yoki o'zini qanaqadir nima desa bo'ladi, hosila deydimi yoki o'zini taqdirmi yoki qanaqa anaqasini berganda bejizga emas ekan. Bejizga emas ekan. Hikmati bor ekan. Da, to'g'ri aytasiz. Shukrulloh, masalan, hikmati bor ekan. O'sha byudjetga kirdim, o'sha 7 yil tekinga nima deydi, kontrakt to'lamasdan masalan o'qidim. No, magistraturamda kontrakt bo'ldi. Endi u paytda o'sha men o'sha qo'limda pul bor edi, sharoit bor edi. O'sha paytda navbatchilik turardim 3 ta joyda. O'shanda bolalar bitta stipendiyasini olgan paytda men 4 marta oylik olardim oyligiga. O'sha paytda o'sha pulni yig'ib o'sha paytda anaqa qilingan. Gap yo'q. Qarang, siz o'qib turgan paytingizda shu tibbiyot sohasini o'zi yo'lga qo'yishni boshlagansiz. Yo, o'qishni bitirib olgandan keyin o'zi ishga kirib, bir ishga joylashgandan keyin sharoit qilishni boshlagansiz yoki o'qiyotgan paytingizda bularni hammasini yo'lga qo'ygansiz? Yo'q, menda nima bo'lgan? Men o'sha Yevro guruhga kirganman o'qishga, Toshmida, o'sha davolash fakultetida. O'sha o'zimni yildoshlarim bilan o'zbek gruppasida o'qiydigan bolalar bilan ham masalan men do'stlashardim. Men bilmayman qanaqa, menda odam bilan til topish osonda. Men o'zimni yilimdagi bolalar bilan ham gaplashib yurardim. O'zimdan bitta yil tepadagi bolalar bilan ham gaplashib yurardim. O'zimdan bitta yil pastdagi bolalar bilan ham gaplashib yurardim. Mana 3 ta avlod bilan menda aloqa bor. Mana hozirgi kungacha ham bolalar masalan meni ko'rsa, masalan shu Toshmida bitirgan bolalar men tanishadi. Faqat nafaqat Toshmi, masalan men shu eski Toshmidagi bolalar bilan, Stonfakdagi bolalar bilan ham gaplashib anaqa qilganda, ular ham taniydi. Masalan, mana yaqin anaqa nima deydi, tanishimiz Farhod, o'sha masalan biz u bilan kelajak ovozda bo'lganmiz. Hozir o'sha stomatologiya institutida adashmasam o'sha rektoratda o'sha katta lavozimda ishlaydi. Mana o'sha Stonfakdagi bolalar bilan ham gaplashib yurardik. Sanfakdagi bolalar bilan ham gaplashib yurardik. Menda shunaqa bo'lganki, qanaqa qilib men nima deydi, amaliy tibbiyotga kirganimni hozir sizga tushuntirib beraman. Biz o'sha o'zbek gruppada o'qigan bolalar bilan gaplashganmiz. O'zbek gruppada o'qigan bolalarda aksariyati o'sha O'zbekistonning har xil viloyatlaridan kelgan bolalar edi. Masalan, o'sha Buxoro, Samarqand, Xorazm, masalan, bu hamma institutda shunaqa. Yevro gruppada ham bo'lardi, но kamroq edi. Asosan o'sha o'zbek tilida ta'lim olib boriladigan yo'nalishda ko'p bo'lardi. O'sha bolalar bilan o'sha tanaffusda gaplashganimizda men smendan chiqdim yoki smenga borishim kerak, bugun dejurston bor degan gaplashardi. Men shunda menga qiziq bo'lardi.
qanaqa smenada turasanlarmi deganda, ha biza endi ular ko'pi nima moliyaviy anaqasidan sharoitdan kelib chiqqan holatda majbur bo'lardi qo'shimcha o'qishdan tashqari qanaqadir qo'shimcha ishlar bilan mashg'ul bo'lish. Chunki endi ko'pchiligi ota onasiga qo'shimcha yuk bo'lmasligi uchun Toshkentda ham qaysidir anaqada ishlab kechqurun o'qishdan tashqari ishlab daromad qilishga majbur bo'ladigan bolalar ham bo'lardi. Bu bor gap. Masalan, hozir ham shu ahvol, masalan, shunaqa bolalarni ko'rsa bo'ladi. Shunda biz masalan smenda turamiz. Shu Toshmiyda o'qigan, shu Toshmiyda bo'limlarda kechqurungi smenga turishar ekan. Men hozir sizlarga birinchi, ikkinchi kursdagi vaziyatni aytyapman. Birinchi, ikkinchi kursda o'qiydigan talabalarni o'sha davlat shifoxonalarida tibbiy og'aligiga masalan ishga kirishi mumkin emas, ruxsat bermasdi. Faqat 3-kurs bitirgandan keyin o'sha hamshiralar bajaradigan anaqalarga, pozitsiyalarga qo'yishardi. Ungacha faqat farroshlikka ruxsat berdi. Ya'ni tibbiy tilda aytganda sanitarlikka. Shunda gaplashganda, biz Nuriddin mana shunaqa Mamutda reanimatsiyada turamiz. Faqat endi yerda ukol qilasanlarmi? Shu zo'r ekan-ku sanlar, ukol qilasanlar, operatsiyaga kirasanlarmi desam, biz ukol anaqalarga kirmaymiz, biz yerda pol artamiz deb kulishardi-da. Bizga hozircha pol artishga ruxsat bor. 3-kursni bitirsak, keyin o'sha lavozimimiz oshadi. O'sha hamshiralar qiladigan ishlarga biza qilsak bo'ladi deb hazillashardi. Shunda ular aytishardi, Toshkentlik bolalar ishlamaydi bunaqada. Ularga nima deydi, o'zimiz tilda nima deydi, orinadi yoki zapadlo derdi. Nima deydi, borib banisada pol artish. Keyin men anaqam yo'q, men masalan zo'rku, qiziqku, meni ham olib borlaring, o'sha bitta ko'ring, dejurstwalaringni qanaqa bo'lar ekan deb men bolalar bilan ergashib borganman. O'sha Xorazmlik yaxshi yigit bo'lardi, Yoqub degan. U hozir Germaniyada shifokor bo'lib ishlayapti. Germaniyaga ketgan, u 4-kursda. O'sha Yoqub degan og'aynim, Xorazmlik og'aynim olib borgan meni o'sha xirurgiya reanimatsiyasida. Men bir kun qolganman u bilan. Qani nima qilar ekan? Qarasam, o'sha uyda qiladigan ishimiz, uyda ham baramiz oilada o'sha ikkita o'g'il bo'lganimiz bilan kichigimiz qiz bo'lgani uchun biz uyda yumushlarni aka-uka oilaga qarashardik-da. Masalan, o'sha pol artish bormi, idish tovoq yuvishmi, ovqat pishirishmi, shunaqa anaqalarga ham biz qarashganimiz uchun yaxshi ekan. Keyin shunda aytgan, mana qiladigan ishim shu. Endi tashqaridan qaragan odamga sal nima deydi, uyatli tuyulsa-mi, lekin shu narsaga mehnat haqqi nima deydi, ish haqqi berishadi. Men ham ish o'rganaman bu yerda, ham pul ham ishlayman Nuriddin deb aytgan, zo'r ekan ishing degan. Lekin ertasi kunga borganda o'sha uydagilar bilan maslahatlashgan va mana shunaqa narsa bor ekan. Men ham ulguraman. Bunaqa nima deydi, o'qishim qiyin emas. O'qishimni ham eplayapman. Mana shuni qanaqa qaraysizlar deganimda, uydagilar ham unaqa e'tiroz bildirishmagan, faqat o'sha adamlar aytganlar endi nima deydi, pol artasanmi, qanaqa bo'lar ekan? Senga yarasharmikan ertaga og'aylaringning oldida anaqa nima deydi, sinib qolmaydimi g'ururing deganlarda. Yo, hech kim ko'rmas ekan, og'aylarim bari uyda bo'ladi-yu, nima anaqa qiladi. Yo, o'zimga ham nima deydi, ozgina karmonga pul bo'ladi deganda, mayli, bilganingni qil. O'sha halol mehnat, bu ham halol mehnat. Bizda qarshiligimiz yo'q deyishgandan keyin men o'sha og'aylarimni sharofati bilan ishga kirganman. O'sha eng birinchi meni topgan o'sha pulim o'sha Toshmiyda pol artishdan bo'lgan. Pol artish, o'sha chang artish, kasallarga parvarish qilish. Shuning orqasidan men nima deydi, ish haqqi olib, shuni nima deydi, nonini shundan ko'rganman birinchisi. Nuriddin aka, mana shu mehnatdan qochmasligingiz sizni ancha yuksalishingizga sababchi bo'lgan ekanda. Shunaqa desa ham bo'ladi. Noldan ko'tarilgan misolga yoki qanaqadir tanish bilishlar bo'lganmi, poddersha qiladigan sizni? Poddersha qiladigan bo'lgan, men masalan nima deydi, aldamayman. Bizning oilamizda, bizning oilamiz juda ahilda, hali ham nima deydi, dodamlar hayotlar. Mana hozir yaqinda Xudo xolisa 90 yoshga kiradilar. Juda ahil oilamiz bizlar. Mana rahmatli katta tog'amlar bo'lganlar, ular organ strukturasida ishlaganlar, hamma nima deydi, jiyanlarga nima deydi, yordam berib turardilar.
endi qaysi ma'noda nima deydi, qanaqadir ishga joylashishmi boshqasidami mana qiladilar. O'sha tarafdan qanaqadir moddiy yordam masalan his qilgan bo'lishimiz mumkin. O'sha moddiy tarafdan bizga yordam berishlari mumkin. Yana nimani ayta olaman? Men 6-kurs bo'lganimda o'sha ham ko'p kursdoshlarimda o'sha mashinasi bo'lardi. Nima aytaman-ku, mana Yunusoboddan tasavvur qilsam, uch qahramon atrofida turardik, hali ham shu tarafda turamiz. O'sha yerda 15 kilometr Toshkentga borish kerak avtobusda. O'shanda esimda o'sha paytda endi o'ylanadigan paytim edi. O'sha uchrashuvga chiqasiz-ku, uchrashuvga chiqqanda ham masalan hozir ham shu-ku, nima deydi, uchrashuvga chiqsangiz shu kuyov bola nima mashinada nima haydayr ekan, qattiq ishlayr ekan, nima adasi qattiq ishlayr ekan, oyisi qattiq ishlayr ekan. Shunaqa paytda men o'sha jiyanlanishni eng kech o'ylangan men bo'laman. Kech o'ylanganim men bo'laman. O'shanda tog'amlar menga Matiz olib berganlar. Mana jiyan, shu pul topganingda masalan berasan, o'sha o'qishingni, ishingda qiynalmagin. Shu smenga borasan yoki kech qaytasan uyga, shunaqa qilganda o'sha meni birinchi biznesimda adashmasam 2 yildan keyin men o'sha Matiz pulini qaytarganman tog'amga. Ishlab topib, mana tog'a o'sha paytda mana podдержка qildingiz. Mana o'sha mashinchaga men o'sha paytda baholab qo'ygan edim Matizni. Mana oling degan, shunda tog'amlar senga oz pul kerak-ku, masalan hozir o'zing ish boshlading desa, yo'q, pulim bor. Xudo xolisa yetadi, mashina oling deb men anaqa berganman. O'sha Matiz pulini bergan. Lekin o'sha paytda menga juda katta asqotgan o'sha anaqalar. Katta motivatsiya bo'lgan ekan. Katta motivatsiya ham qanaqadir yordam ham bo'lgan. Lekin o'sha o'zimiz kuchimiz bilan tirmashib, o'sha pul topish masalasida bo'lsa, hech kim masalan anaqa qilmagan. Masalan, mana senga tayyor biznes, mana shu tayyor biznes yurg'izasan demagan, o'zimiz birga qilib anaqa qilgan. Mehr oqibatli insonlar, oila a'zolaringiz bo'lgani ham ancha yordam bergan ekan. Aniq. Oila muhiti ham, oila anaqasi ham juda katta ahamiyatga ega. Albatta. Qarang, mana tibbiyot institutini bitirdingiz. Endi bu sohada ishlab nimagadir erishish kerak, albatta oila boqish kerak. Mana siz aytyapsiz 13 yil adashmasam shu sohada bo'ldingiz. Klinikani ochganingizga qancha vaqt bo'ldi va buni ochishda qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi? O'zi bu klinikalarning tarmog'ini ochish rejasi qayerdan paydo bo'ldi? Shu haqida ozgina gapirib bera olasizmi? Endi menda boshida reja tarmoq qilish emas edi, reja boshqacha edi menda. Men o'sha maktab davrida o'sha a'lo o'qib, mana o'sha aytdim-ku, o'sha rus maktabida o'zbek bo'lib tursam ham nima deydi, uyda o'zbekcha gapirib, o'zbek oilaning farzandi bo'lib tursam ham, o'sha rus maktabida men qizil attestat bilan bitirganman. Ko'rsatishim mumkin. Qizil attestat hamma fanning 5 bo'lgan. O'sha rus tili adabiyoti bormi, rus tili ona tilisi bormi, hammasi 5 bo'lgan. Men endi bo'ladi-ku o'zi, men psixologiyada ham a'lochi sifatida masalan o'zingizga miyangizga qanday yuklab qo'yasiz-ku, o'zi shunaqa o'zi. Hamma ishingiz ham masalan o'sha a'lo bo'lish kerak deydigan shakllanib boradi. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Men ham o'sha institutga kirganimdan keyin men ham o'sha a'lochilik anaqasini men yo'qotmaganman. Men navbatchilik tursam ham, lekin o'qishim meniki masalan 5 bo'lgan. Har xil o'sha yozda anaqa bahorda Toshkent tibbiyot akademiyasida har yil bahorda sinov bo'lardi rus tilida, расшифровкасы studentskiy научное общество, ya'ni studentlar ilmiy konferensiyasi deydim, shunaqa narsa bo'lardi. Shunda men birinchi kursdan boshlab adashmasam 6-kursgacha, 7-kursda ishtirok etmaganman. Menimcha 6-kursgacha men ishtirok etganman. O'shanda 2 yil men o'zimning yo'nalishim bo'yicha birinchi o'rin olganman. Mening mo'ljalim nima bo'lgan? Zo'r, masalan, xalq taniydigan mashhur shifokor bo'lish. Shu narsaga men harakat qilganman. Taqdiri taqozosi bilan men ishlaydigan bo'limda bo'lim rahbari shunaqa juda aqlli, xalq tanigan
kardiolog bo'lgan rahmatli ustozimiz. Mani birinchi shu tibbiyotdagi ustozim Halilov Abdurahmon Seranish, butun shahar taniydi. Juda kuchli kardiolog. Men o'shalarga havas qilardim. Kardiolog bo'laman deb mo'ljal qilib yurardim o'shalarga o'xshab. Nima bo'ldi? Men o'sha magistraturaga kirdim. 2012-yilda bakalavriat bitirib, uni bitirganimdan keyin men o'sha o'ylandim. O'sha o'ylanganimdan keyin endi baribir yosh oila, endi o'sha shuncha yil ota-onangiz qaramog'ida bo'ldingiz, endi masalan o'ylangandan keyin endi xotiningizni xarajatlariga ham masalan endi ota-onangizdan pul so'rash ozgina uyatda. Endi chunki men aytamanku, o'sha ikkinchi kursda qo'limda pul bo'lgan. Masalan, qolgan bolalar bir oyda bir marta o'sha anaqasini stipendiyasini olgan bo'lsa, men oyiga 3 marta oylik olardim-da. 3 marta oylik olardim. Ikkita o'sha bo'limda navbatchilik turganim oyligini olardim va 5 yilani anaqasini olardim, stipendiyasini olardim. 3 marta qo'limda pul aylanardi. Men shunaqa bo'lib, endi masalan endi o'ylangandan keyin o'sha nima deydi, ishlatadigan pulingiz ko'payadi. Endi shuncha payt ota-onangizdan pul so'ramadingiz, endi o'ylanganda o'sha pul so'rash ozgina menga anaqa bo'ldi-da. Men nima reja qildim? O'sha bitta kichikroq joyi ijaraga olib, chunki yig'ib qo'ygan pulim bor edi. Jamg'arib qo'ygan pulim bor edi. Shunga laboratoriya kichikroq, o'sha paytda endi 2013-yil haqida gapiryapman. Endi xususiy tibbiyot rivojlanishi boshlanayotgan payt edi. O'shanda laboratoriya qilib, o'shani daromadiga men o'zimni o'sha xarajatlarimni qoplayman, lekin o'zimni nima deydi, shifokorligimni davom ettiraman deb men reja qilgan edim. O'sha paytda 2013-yilda men 3 ta ishchi bilan birinchi anaqamni boshladim. Undan oldin ham biznes bo'lardi, endi u boshqa chakana biznes. Men bunaqa nima deydi, tibbiy sohasidagi biznesni men o'sha paytda 3 ta ishchi bilan boshlab, taqdiri zayli bilan men ishchilar soni ko'paydi, tibbiy uskunalarning soni ko'paydi. Men kengaytirdim. Keyin orasida sherik qo'shildi menga o'sha biznesni rivojlantirishga. Shu bilan mana shu narsa yaxshi ma'noda meni tortib ketdi. Men hozir ham masalan shifokorligimni tashlaganim yo'q. Lekin hozirgi kunda ham masalan men bemorlar olib boraman, bemorlarni qaraman, lekin asosiy menda hozir bu yerda fokus, bu yerda ko'proq hozir boshqaruvda bo'lyapti. Mana ko'z tegmasin, 3 ta ishchidan mana hozir 400 ishchiga yetdi loyiha. Nuriddin aka, mana klinikalarni ham yo'lga qo'yib oldingiz. Endi sizlarning sohada qanaqa yangiliklar bo'lyapti? Masalan, hukumat tomonidan ham anchagina qarorlar imzolandi. Bu narsalar sizlarga qanchalik ta'sir qilyapti? Juda kuchli ta'siri bor buni. Nimagaki men aytamanki 2013-yilda boshlagan bo'lsak, lekin klinikalarimiz karra o'sishi 2016-yildan boshlanadi. 2016-yildan juda jadal o'sishni boshladi. O'sha nima deydi, 2016-yildan beri yangi hukumatimiz, o'sha yurtboshimiz Shavkat Miromonovich tomonidan bizani yo'nalishga bergan e'tiborlari juda nima deydi, bu sohani rivojlantirishga juda katta ta'sir ko'rsatdi. O'sha imzolangan o'sha yangi qarorlar, o'sha bizani sohaga qilingani bu sohani juda nima deydi, tezkorada, tez fursatda o'zgartirib yubordi. O'zingizlar ham ko'rsanglar bo'ladi, masalan mana Toshkentda yoki masalan oldin viloyatlarda xususiy tibbiyot klinikalari bo'lmasdi. Yakka yagona bo'lardi, bitta ikkita bo'lishi mumkin. Hozir bo'lsa o'sha O'zbekistonning любой chekka hududiga borsa ham xususiy tibbiyot sektorida masalan uchratsa bo'ladi. Demak, imzolanayotgan qarorlar, bo'layotgan ishlar hammasi pulga ishlayotgan ekan. Albatta, bu faqat nima deydi, bizani xususiy tibbiyot sektori vakillari uchun emas. Masalan, ko'pchilik shunaqa qiladi, mana sizlarga maza, nima deydi, ketma-ket ketidan qaror chiqyapti, nima deydi, oshig'ing olchi,
anaqa nima deydi, yaxshi ham nima deydi, prezidentimizni otalari shifokor ekan, shifokor oilasidan bo'lganlari uchun tibbiyot anaqasiga sektoriga juda ahamiyat nima deydi, mehrlari o'zgacha deb hazillashib qo'yishadi masalanda. Bu to'g'ri, masalan bizani anaqaga nima deydi, shu tibbiyot klinikalarni egallasiga ham juda katta plus, lekin pirovardida bu o'zimizni xalqimizga juda katta anaqada plusda. Mana men adashmasam 2017-yilda men Hindistonga borganman. Bu paytda boshqa davlatlarga ham borardim, masalan Yevropa davlatlariga. O'sha Hindistonga bemor olib boradigan bolalar meni ko'ndirishganda, "Ketdi Hindistonga aylanib kelamiz" desam, Hindistonda nima qilaman? O'zi hamma o'zi suv yoqmaydi menga. Mana qilganda yur deb, meni o'rnimga bilet olishgan, vizalarni qilishganda, ketdik deb Hindistonga olib ketishgan samolyotga tiqib, borib o'sha Hindistonda bizni adashmasam o'sha samolyotda 10% bemor emasdi. Qolgan 90% samolyotda bemorlar-da. Endi qayerdan bilasiz, mana o'zi shifokorsiz-ku, bemorni masalan taniysiz yuz ko'rinishidan, qo'lida nima deydi, qanaqadir tahlillarni olgan yoki qayerdadir nima deydi, trubkasi chiqib turadi, qanaqadir operatsiyadan keyin yoki qayerdadir nimadir bor. Baribir ham bemor odam masalan anaqasidan ko'rinishi ma'lum bo'ladi. Mana shunda hayron qolganman. Nahotki deganman, shu O'zbekistondagi tibbiyot shunchalik orqada. Masalan 10 yil oldingi narsani emas sizga aytaman. Samolyotda mana nechta odam sig'adi? Mana 300 ta odamda o'rtacha. 300 ta odamda mana tasavvur qilasizmi? 30 tasi, 20 tasi bemor emas, qolgan hammasi bemor. Mana samolyotdan tushdik, hamma bemorlarni o'sha banisalar tap terib o'sha aravachalarga solib chiqib ketishdi. Pasport kontrolida biz o'sha 20-30 ta odam turibmiz, ularni boshqa pasport kontrolida, yengillashtirilgan pasport kontrolida o'tkazib yuborishdi. Mana hozir teskarisida, shukrlar, hozir masalan Hindistonda reysga chiqsangiz unaqa vaziyat emasda. Mana o'zimizda mana bu o'sha hammasi o'sha yurtboshimiz tomonidan o'sha odilona, ko'p nima deydi, kelajagini o'ylab o'sha xalqqa manfaat qiladigan qarorlar qabul qilishlarning natijasida kelib chiqqan narsa-da. Mana o'zimizda aholi O'zbekistonda kerakli tibbiyot xizmatlarini ola olyapti. Chetga chiqishga borgan sari yil sayin ehtiyoj borgan sari kamayib boradi. Hozir teskarisi bo'lyapti. Hozir kerak bo'lsa qo'shni davlatdagi aholi O'zbekistonga tibbiy xizmatlarni olishga kelyapti. Mana Qozog'istondan juda katta nima deydi, bemorlar oqimi bor. Mana Tojikiston qo'shildi. Oldin Tojikiston bilan bilsangiz, chegaralarimizda juda ziddiyat bo'lardi. Tojikistondan O'zbekistonga kimdir kelamasa, chiz Moskva uchib kelardi. Primoy reys bo'lmas edi. O'sha eski nima deydi, shu hukumatimizni o'sha noto'g'ri qilingan qarorlari qanchalik masalan qo'shni davlatlardagi bo'ladigan munosabatlarga ham ta'sir ko'rsatdi. Mana hozir Tojikistondan juda katta oqim kasallar keladi. O'zbekistonga, Qirg'izistondan, mana Afg'onistondan boshladi masalan kelishni. Bu nafaqat o'zimiz xalqimizga bu manfaat tegyapti, bu qilingan ishlarni qo'shni davlatdagi aholiga ham qanaqadir yengillik. Chunki ular ham baribir ham xohlasa xohlamasa o'sha Hindistonga, Koreyaga, Turkiyaga uchib ketardi shu masalasini hal qilib. Demak, hozirgi tibbiyotimiz chet elda davolanishga o'zi ehtiyoj sezmaydi. Shunaqami? Borgan sari shu narsaga boryapti. Masalan, ko'p yo'nalishlarda o'sha ehtiyoj yo'q. Masalan, diagnostika sohasini olsa 100% O'zbekistonda любой kasallikni, barcha kasallikni diagnostika qilsa bo'ladi. Masalan, lor yo'nalishi juda nima deydi, ketyapti. Masalan, mana ginekologiya, mana xususiy tibbiyot sektoriga tug'ruq komplekslarini ochishga ham ruxsat berildi. Mana ko'ryapsizlar, oldima-ketin xususiy tibbiyot komplekslari ham ochilib kelyapti. Zo'r. Nurdin aka, hozir mana gaplaringizni eshitib, bizda tibbiyot shu darajaga chiqqanini o'zim ham quvonib ketdim. Eshitishimga qaraganda, siz shu tibbiyot xodimlari bilan o'tkazilgan prezident bilan uchrashuvda bir necha marta qatnashgan ekansiz. Bu voqea qanaqa qilib sodir bo'lgan? O'zi ularni suhbatlarida, o'sha yig'ilishlarda qatnashish uchun qaysi darajaga chiqish kerak? Omad deb sabab deb o'ylayman. Qanaqadir daraja kerak emas. Yurtboshimiz juda ochiqlar. Nafaqat masalan
tibbiyot xodimlari bilan, tadbirkorlar bilan, oddiy xalq bilan ham ko'rishishda mana yaqinda ko'rdingiz, masalan, oddiy даже o'zimizni futbol jamoamizni jahon chempionatiga kuzatishga o'zlari minbarga chiqib, o'zlari kuzatdilar. Kuzatib qo'ydilar. Bu masalan mana butun boshli mamlakatni prezidentini ishi masalan ko'p, mana oddiy bizni mana aytolmayman 400 ta xodimim bo'lsa, mani o'zimni bir xillada bir narsalarga vaqtim yetmay qoladi. Mana shu narsaga vaqt topib o'sha terma jamoamizni o'sha jahon chempionatini kuzatishga o'zlari kuzatdilar. Men 3 marta ko'rishganman hurmatli yurtboshimiz bilan. 2 marta tibbiyot xodimlari bilan ko'rishganlarida va 1 marta tadbirkorlar bilan uchrashuvda men ko'rishganman. 2 marta hurmatli yurtboshimizga bilan gaplashish, savol berish, savol emas-ku, taklif. Men 3 marta hurmatli yurtboshimiz bilan ko'rishgan bo'lsam, 100%, 2 martasida men taklif berishga nima deydi, muvaffaq bo'lganman. Eng asosiysi nima? Masalan, men oddiy nima deydi, endi hali 40 ga chiqmagan inson, masalan, nima deydi, shu yurtboshimizga taklif berganda, shu takliflarni qo'llab-quvvatlagan. Masalan, men va o'sha birga ishtirok etgan, o'sha yig'ilishda ishtirok etgan insonlarni taklifi natijasida qanaqadir qonunchilikni o'zgartirishga istaydi. Bu masalan bu degani bunaqa uchrashuvlar radio nima deydi, formalnost uchun o'tkazilmaydi. Bu uchrashuvlar faqat ko'zbo'yonchilik, qanaqadir anaqa qilish oddiy uchrashuvdek emas, natijasiga ega bo'ladigan uchrashuvlar. Men o'zimni bergan o'sha 2 ta taklifimni hurmatli yurtboshimiz qo'llab-quvvatlab, o'sha qonunchilikka o'sha takliflarni kiritib, o'sha bizdagi sohadagi o'sha yengilliklarni yaratib berishga nima deydi, hissa qo'shganlik boshimiz. Zo'r. Mana siz kabi tibbiyot xodimlarini mana shunaqa uchrashuvlarda bo'lishi nafaqat tibbiyot xodimlari uchun, balki oddiy xalqimiz uchun ham juda ham qulaylik yaratadi deb o'ylayman. Nurdin aka, men chet ellarda ko'p kinolarda ham o'z xalqimiz biladi, ko'ramiz. Men o'zimni sug'urtalaganman, sog'lig'imni sug'urtalaganman degan gaplarni eshitib qolamiz-da. Bizda ham shu narsa bormi? Men hech ko'rmaganman. Qaysidir insonni men o'zimni sog'lig'imni sug'urtalaganman degan gapni hech eshitmagan ekanman. Yo'q, bor. Masalan, bu masala ham hurmatli yurtboshimiz bilan uchrashuvda bir necha marta ta'kidlangan. Bu masalani ko'tarishga 5 yil oldin boshlangan bu. Hurmatli yurtboshimiz shunga bosh qo'shib, mana hozirgi kunda O'zbekistonda milliy sug'urta tizimi ishlaydi. Ko'pchilik bilmaydi, lekin ishlaydi. Ya'ni hozirgi kunda murakkab xirurgik amaliyotlarni amalga oshirishga davlat tomonidan 100% qoplanib beriladi. Bu asta sekin-sekinlik bilan qadamma-qadam boshlanib kelyapti. Mana hozir bu tizimni ishlashiga, to'liq ishlashiga hozir 2 yil bo'ladi. 2 yil bo'ladi. Biz ham nima deydi, bu tizim orqali bemorlarga xizmat ko'rsatib boramiz. To'g'ri aytasiz, chet elda o'zi bepul tibbiyot o'zi hech qayerda yo'q. Bu ochiq haqiqat bo'lsa ham, lekin bu haqiqat. Dunyodagi eng qimmatli hisoblanar ekan. Mana shu biz arxitekturada o'qiyotganimizda Amerikada eng qimmat narsa bu tibbiyot, ikkinchisi yashash deyshar. Birinchi o'rin tibbiyot deyshar. To'ppa-to'g'ri, chunki eng ko'p pul sarflanadigan soha bu tibbiyot sohasi hisoblanadi. O'shaning uchun ham eng yetuk davlatlarda ham bu yo'nalish faqat tibbiy sug'urta orqali yechiladi. O'shaning uchun ham o'sha biz to'g'ri anaqa qaror qabul qilganmiz deb o'ylayman. O'sha sug'urtaga o'tishimiz bu yil sayin ko'payib boryapti. O'ylaymanki, kelajakdagi 5 yil, yaqin 5 yil ichida barcha o'sha yo'nalishlarda bizda sug'urtalanish jarayoniga o'tamiz va xuddi o'sha yetuk davlatlarga o'xshab, buning uchun endi nima kerak? Buning uchun xalqimiz ham shu narsani bilish kerak. O'sha bu baribir ham sug'urta bu insonlarni o'sha topayotgan daromadidan
qanchadir qismini ajratish orqali shakllanadi. Shu narsani agar bizlarni nima deydi, xalqimiz ongli ravishda shu narsani sekin qadamma-qadam o'tsa, o'ylaymanki, shu dunyodagi yetuk davlatlarni tizimida qanday bo'lsa ham, qanday shakllangan bo'lsa ham biz shu narsaga yetib kelamiz. Faqat bunga ozgina vaqt kerak. Chunki bu davlatlar ham hozirgi holatiga yetib kelguncha bular 1 yil 2 yilda bo'lmagan. Bular 10 yillab kerak bo'lsa 100 yillab vaqt sarflangan shunaqa darajaga kelishga. Bizga ham ozgina men o'ylaymanki vaqt kerak. Shu narsalarga biz ham yetib kelamiz. Bu yerda qarang, mana shu sug'urtalash deganda bu qanchadir miqdorda pul berib qo'yib, yil davomida bepul davolanish tushuniladimi yoki umuman boshqa narsami? Endi mana bunaqa narsa sug'urtalanishda ko'proq nima desa bo'ladi. Bu tibbiy sug'urta bu 100% bepul degani emas. Bepul degani emas. Bu baribir ham masalan chet el davlatlarda oyligidan qanchadir qismi ajratilgandan keyin insonlar ham o'ylashni boshlaydi, o'zini sog'lig'iga beparvo bo'lmasliklar. Mana bizda o'sha mana shu tizimni tez fursatda shakllanishiga ushlab turgan zamin, meni fikrim bu. Bu ko'p yillar bizni Sovet ittifoqi tizimida bo'lib, o'sha Sovet ittifoqi tizimida tibbiyot bepul degan mantiq bilan yashaganimiz bizga juda katta ziyon olib keldi. Chunki o'sha paytda ham mana 70-yillarni olsak, 80-yillarni olsak, o'sha Amerika bormi yoki Yevropa ittifoqida bormi, o'sha tibbiy sug'urta shakllanib kelgan. Bizda esa bu eski tizimni hisobida shu narsa shakllanmay qolgan. Shunda ham bu yerda nima? Bu yerda tibbiy sug'urta shakllangan davlatlarda ham shunaqa mantiq bilan insonlar yashashadi. Baribir ham tibbiy sug'urtani masalan puli 100% qoplashga yetmaydi hech qaysi davlatda. Baribir ham inson o'zini sog'lig'ini avaylash kerak. O'zini sog'lig'iga bo'lgan mantiqni o'zgartirish kerak. Ya'ni ko'proq bu yerda profilaktika, ya'ni oldindan o'zini sog'lig'iga bo'lgan e'tiborni kuchaytirish. Ya'ni ertaga 1000 inson kasal bo'lsa ham o'sha sug'urtaga yig'ib qo'ygan jamg'armasi baribir ham u cheksiz, chegarasiz emas. Ertaga yillar davomida og'ir kasallikka duchor bo'ladigan bo'lsa, qaysidir kuni sug'urta ham to'xtaydi. Chunki u odam, u inson ishlashdan to'xtaydi. O'sha ishlash to'xtagandan keyin sug'urtaga ajratadigan puli ham to'xtaydi tushishi, oxiri baribir ham o'sha o'zini puliga davolanishga to'g'ri keladi. O'shaning uchun oldindan nima deydi, sog'lig'iga befarq bo'lmaslik mantig'ini yaratadi bu tibbiy sug'urta. Qisqa qilib aytganda, gurs etib yiqilgandan keyin borish kerak emas, oldin olib o'zini sog'lig'iga hushyor bo'lish kerak degan fikrni bermoqchisiz. To'ppa-to'g'ri. Men sizga bitta keys aytib o'taman. Mani dodamlarni rahmatli ukalari o'sha o'zligi Eshshahardan o'sha Xastamonda o'sha ukalari tez tibbiy yordamda 1 yilmi 2 yilmi haydovchi bo'lib ishlagan ekanlar. O'shanda aytib berar ekanlar, ana o'sha shifokorlar mashinaga chiqishardi. Nima deydi? Haydovchilar shu kimdan anaqa tushdi, murojaat tushdi deb murojaatni familiyasini ko'rishar ekan. Qarang, bu bo'lgan narsa-da. Agar o'sha nima deydi, murojaatda ruscha familiya bo'lsa, misol deylikki Ivanov yoki Sidorov familiya bo'lsa, biz murojaatga shoshmay boramiz. Nimagaki, erta bemor og'ir ahvolda emas. Aniq. U qanaqadir masalan anaqa bo'lgan, nima deydi, kasal bo'lgan, hozir ekstrenniy masalan, hozir masalan unga shifokor kerak emas. Lekin xudo ko'rsatmasin, Zayevkada o'zbekcha familiya bo'lsa, Ahmedov, Hoshimov bo'lsa, biz gazini bosib borardik bemor oldiga. Nimagaki, bemor aniq nima deydi, og'ir ahvolda, nima deydi, hozir mana o'lib qoladigan darajada
nima tez tibbiy yordamni chaqirgan bo'ladi deb masalan hazillashardi. To'g'ri aytishyapti. Endi o'zbekchilik bolam chaqam deyiladi, sog'liqqa e'tibor berilmaydi. Oxirida Hojiboy Tojiboyev aytganlaridek, hozirgina yaxshi yuribdi, yiqilib tushdi deyishadi. Hozir ketma chop turdi deydi. Shuni. Ketma chop turdi, hozir ketma chop turdi deydi. Nurdin aka, mana hozir aytdingiz, profilaktik tekshiruv haqida gapirdingiz. O'zi xalqimizda hozirgi voqeadan kelib chiqib sovet davrida emas, balki hozirgi etapda profilaktik tekshiruvga bo'lgan ehtiyoj qanaqa ahvolda? Xalqimiz ancha o'zgardimi bu narsaga munosabatda? Oxirgi yillarda o'zgardi, shukrlar. Hozir bizda hamma emas, lekin qanchadir aholida o'zini sog'lig'iga e'tibor berish, oldindan profilaktika chora-tadbirlarini yo'lga qo'yish yoki o'zini oldindan shifokorga yoki qanaqadir tibbiy tekshiruvdan oldindan o'tish sekin-sekin rivojlanyapti. Men aytmoqchi emasman, biz ham o'sha hali ham o'sha ahvoldamiz deb. Hozir anaqa o'zgaryapti. Vaziyat o'zgaryapti. Xalqimiz ham shunib boryapti. Mana oddiy misol, men o'sha mana xususiy tibbiyot sektorida o'sha boshqaruvga nima deydi, kirganimdan keyin men majbur bo'ldim baribir ham biznes ta'limni olishga. Men 2019-yilda o'sha Rossiyaning nufuzli Skolko biznes maktabini bitirganman. O'sha bizlar bilan birga shu maktabni Hikmat aka Abdurahmonov, Lazzak Adhamov, Murod aka Nazarovlar bitirishgan. Murodxon aka ham bitirganlar edi. Boshqa yana ko'p yirik juda ko'p nimagadir erishgan biznesmen bo'lsa, Skolkoda o'qiganman deyshadi. Bitirib o'sha tadbirkorlar bilan baribir ham o'sha ko'rishib, gaplashib, masalan turamiz. Mana shular bilan ham mana gaplashganimda shu sog'liq haqida gap borsa, mana o'shalar ham sog'liqqa tsinni aktiv deb sifatida o'sha tan olishyapti-da. Shunga o'xshash tadbirkorlar bilan mana gaplashsak, ularning mantig'ida sog'liq qimmatli aktiv deb shakllanganda. Qimmatli aktiv deganda o'sha uy-joydan ham qimmatroq, qanaqadir mashinadan ham qimmatroq yoki qanaqadir moddiy qiymatdan ham qimmatroq aktiv sifatida o'sha miyasida o'tiribdi. O'shaning uchun ham ular bir yilda bir marta bo'lsa ham faqat o'zi emas, oilaviy ota-onasi, farzandlari, yaqin insonlari o'sha chet davlatlarda bormi yoki O'zbekistonda bormi, chekaplardan o'tib turishadi. Tibbiy chekaplardan o'tib turishadi. Chunki ular shu sog'liqqa vaqtida sarflangan mablag'i kelajakda katta qiymat bilan qaytarsa bo'ladi deydigan mantiq bor. Eng yaxshi investitsiya bu o'zingga, sog'lig'ingga ishlatilgan investitsiya deyishardi. O'zi ko'p biznesmenlar bilan suhbatda bo'lamiz. Ularga o'zi eng keng tarqalgan savol bor-da. Siz uchun eng katta boylik nima? Siz uchun eng katta baxt nima deb. 90% biznesmenlar, puli bor insonlar sog'liq bilan xotirjamlik dunyodagi eng katta boylik deyishadi. Chunki sog'lig'ingiz bo'lmasa, milliard pulingiz bo'lsa ham hech nima ko'nglingizga sig'maydi deb shu narsani aytishadi, lekin afsuski yosh avlod haligacha pul eng muhim moddiyat deb o'ylashadi, lekin aslida sog'liqqa bo'lgan e'tiborimiz kelajakdagi o'zimizni yaxshi his qilishimizda eng muhim omil hisoblanadi. Nurdin aka, check-up degan tushuncha bor tibbiyotda. Mana shuni xalqimiz ozgina, mana inglizcha so'z bo'lganiga qiynalishadi nimaligini. Shuni ozgina tushuntirib bera olasizmi? Bu nima, nimadan iborat? O'zi agar o'zbek tilida tom ma'noda tarjima qilsa, check-up so'zi bu tekshiruv. Ya'ni nimanidir tekshiruvi, checking so'zidan olingan bo'lib, ildizi o'sha tekshiruv. Tibbiy tekshiruv. Ya'ni o'sha insonni hozirgi holatini, tibbiy holatini ko'rsatib beradigan tekshiruv kompleks tekshiruvi nazarda tutiladi. Ya'ni oldindan qanaqadir kasallikni rivojlanishidan oldin shu narsani bilish, ya'ni oldindan prognozlash,
vaqti kelsa oldindan qanaqadir chora qilib shu kasallikni rivojlanmasligiga yordam beradigan tekshiruv kompleksi hisoblanadi. Mana o'zi tibbiyotda qaysi kasal bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi guruh, qaysi a'zoni kasali bo'lishidan qat'iy nazar kasalliklarni o'zini rivojlanish stadiyasi bo'ladi. Birinchisi bu kompensatsiya davri, rivojlanish davri bo'ladi. Birinchisi bu kompensatsiya davri, keyingisi subkompensatsiya davri va dekompensatsiya davri. Endi farqi nima desangiz, agar barcha kasalliklarni kompensatsiya davrida aniqlasa bo'ladi, bu 100%. Bekorga bu davrlarni bo'lgani yo'q. Ya'ni davr bo'lsa, shu davrga mos tekshiruvlarni amalga oshirsa, uni aniqlasa bo'ladi. Barcha kasalliklarni, hattoki onkologiyani ham kompensatsiya davrida vaqtida aniqlasa, uni 100% davolash mumkin. Bu kasallikni subkompensatsiya va dekompensatsiya davriga o'tkazmasdan davo rejasida erta boshlansa, bu kasal rivojlanmaydi. Bu barcha kasalliklarga men javob beraman, taalluqli. Yurak qon tomir kasalliklari bormi? Endokrinologik kasalliklar bormi? Yoki hattoki aytganimdek onkologik kasalliklarni ham faqat endi bizga bu yerda vaqtida shu tekshiruvni amalga oshirib, shu tekshiruvni natijasini to'g'ri tahlil qilish qoladi faqat. Bu tekshiruvlar kompleksi nechta qismdan iborat? Masalan, oldinlari bilardik, faqat qon topshirsa top berishardi nimadir. Bunda o'sha boshqa narsalar ham qo'shilgan? To'g'ri aytasiz. Bizda ko'pchilik check-upni ishxonada 1 yilda bir marta o'tadigan medosmotr bilan adashtirishadi. Check-up bu medosmotr emas, bu dispenserizatsiya ham emas. Bu check-up mana har bitta o'sha yoshga qarab, jinsga qarab, o'sha insonni bildirayotgan shikoyatiga qarab har xil check-up turlari bor. Masalan, erkaklar uchun 40 yoshgacha yoki erkaklarga 40 yoshdan keyin yoki ayollarga yoki yosh bolalarga, maktab yoshidagi bolalarga, bog'cha yoshidagi bolalarga hammasiga o'ziga shu davrga mos tekshiruvlar belgilangan check-up dasturlari bor. Endi mana shu aytganimdek, bu o'sha oldin ishxonalarda 1 yilda bir marta, ayniqsa zavodlarda, o'sha nima deydi, ishlab chiqarish zavodlarida, fabrikalarda xodimlarni 1 yilda bir marta yoki 2 yilda bir marta qanaqadir medosmotrdan o'tkazishadi. Ko'pchilik shu narsa bilan yanishtiradi. Check-up shu ekan-ku deydi. Bu bilan yanishtirish kerak emas. Hozir ham shu medosmotrlar bor. Shu katta korxonalarda, ishlab chiqarish korxonalarida shu Sog'liqni saqlash vazirligining 200-buyrug'i bilan amalga oshiradigan tibbiy ko'rik bor. Tibbiy ko'rik bilan check-up farqi nimada? Tibbiy ko'rikda o'sha korxonada zararli odatlarni shu insonga qanchalik ta'sir qilayotganini aniqlab beradi xolos. Lekin bu inson o'zida o'sha naslida qanaqadir kasali bo'lsa yoki ota-bobosida qanaqadir kasali bo'lsa, uydagi yashash sharoitidan kelib chiqqan holati tuzilmagan. Bu tibbiy ko'rik hammaga standart, yoshidan qat'iy nazar. Bu nimaga qilingan? O'sha ishlab chiqarishda ishlaydigan insonni vaqtida nima deydi, ishdan chegaralash, vaqtida qanaqadir nima deydi, nafaqaga chiqarish uchun masalan qilingan chora tadbirlar. Check-up esa bu tamoman boshqa narsa. Bu hozirgi holatingiz, hozirgi sizni naslingizda, ota-bobongizda o'tgan kasalliklar, sizni bildirayotgan shikoyatingizlarga moslab keng qamrovli tekshiruv amaliyoti. Shu aytadi-ku, nima deydi? Tirnog'idan boshlab sochigacha tekshirish deyilganda check-up nazarda tutiladi. Nurdin aka, sizni klinikalaringizda ham check-up qilish imkoniyati bormi?
Ha, imkoniyati bor. Biza shu check-up maxsus markaz tashkil qilganmiz. Mana o'tgan yil tashkil qildik. Aynan faqat o'sha check-up o'tkazish uchun shakllantirilgan markazimiz bor. Check-up o'tadigan insonlarga juda katta qulaylik yaratadi. Ya'ni navbat jihatidan javoblarni tezroq olish, qanaqadir maxsus kuchaytirilgan servis berishda alohida biza markaz yaratganmiz. Nuriddin aka, bu check-up markazini yaratish g'oyasi qayerdan paydo bo'ldi? Bu g'oya menda anchadan beri bor edi. Men o'sha chet elga o'sha 10 yil oldin o'sha chet davlatlariga safarlarni chiqishni boshlaganimda men o'sha chet davlatlardagi klinikalarni masalan men kuzatardim. Nima deydi, tibbiy xizmatlar bor, nimadan bizda farq qiladi? Men o'shanda check-uplarni ko'rganman. Germaniyada ko'rganman, Turkiyada ko'rganman, Hindistonda ko'rganman. Yil sayin mana shu narsa miyamda o'tirardi. Qachondir baribir ham alohida check-up markaz qilsak kerak degan xayol bo'lardi. Check-upni biz oxirgi o'sha 2 yil oldin o'sha Janubiy Koreyada bo'lganimda men o'sha check-up o'tkazadigan maxsus markazlarni masalan borib ko'rganman. Menga anaqasi konsepsiyasi juda yoqqan. Masalan, qolgan davlatlarga nisbatan konsepsiyasi juda boshqacha bo'lgan. Ayniqsa masalan bemorga beradigan servisi, berayotgan qiymati qolgan davlatlarga nisbatan sal boshqacha ekan. O'shaning uchun men hozirgi ishlayotgan markazimizga Koreya konsepsiyasi asosida check-up markazi shakllantirganmiz. Даже ishonsangiz, o'sha yerdan bemorlar o'sha check-up paytida kiyib yuradigan kiyimini ham Koreyadan olib kelganmiz. Zo'r qilgan ekansiz. O'rtacha check-up qilish narxlarimiz qanaqa? Masalan, unga oddiy xalq kira oladimi yo faqat puli borlar kiradimi? Endi bu yerda sal ozgina savolingiz xato bo'lyapti. Bu yerda mana o'rtacha narx 2 milliondan 3 milliongacha. Endi bu yerda bu mahsulot qanaqadir puli bor yoki boy insonlar uchun qilingan tibbiy xizmat emas. Mana o'sha boshida siz nolni aytib o'tganimdek, bu har bitta insonni hozirgi sog'lig'idagi nima deydi, holati va kelajakdagi masalan 3 yilda, 5 yilda kuzatsa bo'ladigan yoki uchrasa bo'ladigan kasallikni xavfi qanaqa xavflar borligini ko'rsatib beradi. Mana oddiy misol, mana o'zingiz ham tanishlaringiz masalan yoki oddiy даже banisada mana yotishi hisob kitobini siz mendan yaxshi bilasiz. Mana oddiy davlat banisasida ham yoki xususiy klinikada ham bir kun yotish nima deydi, o'sha koyka narxi o'rtacha $100. O'rtacha $100. Kam o'rtacha qanaqadir og'ir o'rtacha yoki yengil kasal bo'lsa inson 10 kun nima deydi, davolanib chiqadi. To'g'rimi? Bu qanaqadir xirurgik amaliyot bo'lmasa, o'shanda o'rtacha $1000 tashab ketadi. $1000 masalan tashab ketadi. Masalan, $1000 degani bu 12 million. Ana endi siz tasavvur qiling, siz o'sha qanaqadir kasalligingiz vujudga kelishidan oldin shu kasalligingizga xavf borligini bilish uchun siz oldindan 3 million pul sarflayapsiz. 3 million sarflayapsiz. Mana shu kasallikka xavf omillari bor ekan degan narsangizni chiqib kelyapti. Siz shu xavf omillari bo'yicha ishlaysiz, shu xavf omillarini yo'qotasiz. Yoki o'sha kasallik rivojlanmasdan kompensatsiya davridan dorini ichib mana qancha pul iqtisod qilasiz? Mana siz 9 million pul iqtisod bor. Siz shu 9 millionni sanatoriyga ishlating. Mana 1 yilda bir marta masalan shu Toshkent viloyatida masalan shu sanatoriyga borib davolanishga ishlating. Har yili banisaga borib o'sha $1000 tashlagandan ko'ra 3 yilda bir bitta check-up o'tkazsangiz, sizdagi hozir holat masalan deylikda masalan mana qon bosimi yoki qandli diabetga duchor bo'lgan insonlarimiz juda ko'p O'zbekistonda, juda ko'p. Ayniqsa yashirin davrida kechayotgan bemorlar juda ko'p. O'sha yashirin davri degani bemorda shikoyat yo'q, hech narsa bezovta qilmaydi. Qon bosimi
o'lchasa ham masalan nima deydi, har doim ham baland chiqmaydi yoki qand miqdorini har kuni ham biz o'lchamaymiz qondagi qand miqdorini. Shuni yashirin davrida aniqlasa, o'sha kasallik rivojlanish og'irroq darajaga o'tmasdan o'sha yengilroq darajada ushlab qolish ehtimoli juda katta. O'shaning uchun men o'ylaymanki, mana sizga aytib o'tganimdek, kelajakdagi sog'lig'iga bo'lgan investitsiya hisoblanadi check-updan o'tib turish. Zo'r. Okey, men ham eshitib hozir o'zim ham check-upga qiziqib qoldim. Baribir siz aytganingizdek mana 3 yilda bir o'tsa ham yetarli deyapsiz. O'rtacha shu. Endi hamma check-up o'tgandan keyin check-up natijasiga qarab o'sha qanchada bir o'tishi ma'lum bo'ladi. Chunki har bitta inson o'zgacha sog'liqqa ega. Kimdadir sog'lig'ida nima deydi? Shikoyat qilmaydi. Sog'lig'i mustahkamroq deylik. Kimdadir mustahkam emas, kimdadir naslida qanaqadir kasallik bor. Men o'rtacha 3 yil deyapman. Bir xil bemorlarda shunaqa bo'ladiki, biz 5 yilda bir marta o'tsang ham yetadi deymiz. Check-upni birinchi natijasiga qarab, hammasi yaxshi ekan, shunaqa davom ettirib, bizda mana hozir sizga bitta statistikani aytib o'taman. Check-updan o'tgan insonlarimizni statistikasi qanaqa bo'ladi? Hozirgi kunda biz 300 dan oshiq insonni check-updan o'tkazdik. Shularni mana o'tgan kuni bolalar bilan o'tirib hisoblab aniq qilsak, atigi achinarli bo'lsa ham o'sha 300 ta bemorimizdan 7% sog'lom bo'lib chiqyapti. Ya'ni qaysi ma'noda o'sha aytganimdek 5 yilda bir marta o'tadigan. Sanda hammasi zo'r. O'sha sog'lom turmush tarzini rioya qilar ekansan, tushunchang bor ekan. Qanaqadir kasalligiga yashirin davri ham yo'q, kasallikning aniq alomatlari ham yo'q. Bo'ldi. Dori ichishingga, boshqa qilishingga hojat yo'q. Shu qilayotgan ishing hammasi to'g'ri. Sport bilan ham shug'ullanar ekansan, mana shunaqada davom et, sen bilan 5 yildan keyin ko'rishamiz, misol. Shunaqasi atigi 7% tashkil qilyapti. Endi qarang. 40% insonlarda chiqyapti, shu 300 ta insondan 40% qanaqadir kasallikning yashirin davri bor. Yoki o'zi bilmaydi, yoki o'zini sog'lom deb hisoblab yurgan, menda kasallik yo'q. Masalan, men o'sha nima deydi, sizlarning markazinglarni eshitdim, tanishimdan eshitdim, yoki kimdan eshitib kelib tekshirtirishga keldim deb, ularga qanaqadir yengillik bo'lyapti. Yo'q, senda mana kasalliklarning yashirin davri bor. O'sha sen mana choralarni ko'rishing kerak, mana shu zararli odatlarni kamaytirishing kerak, yoki mana bunaqa dorilarni o'sha iste'mol qilishing kerak, profilaktika chora-tadbirlarni qilishing deydiganimiz 40%. Ko'ryapsizmi? Mana 53% insonlarda o'sha check-updan o'tganlarda o'sha kasallik bor, o'sha kasallik rivojlangan, o'sha avjiga olgan, o'sha kasallik belgilari bor, kasallik shikoyatlari bor. Bir xillari kasallikni shikoyati bor-ku, lekin kasallik borligini bilmaydigan. Mana ularda biza o'sha muddat qisqaradi. Bular har yili check-up o'tib turish kerak. Chunki ularda o'sha yo'nalish aniq. Sanda qon bosim kasalligi bor, rivojlanib bo'lgan. Sen endi shuni jilovlab olishing kerak, joyiga olib kelishing kerak yoki senda qandli diabet bor, shu dorilarni ichib turishing kerak. Senga endi har 3 yilda emas, har yili check-updan o'tirishing kerak. Yashirin davri bor insonlarda masalan 3 yilda bir yoki 4 yilda birga masalan aniq qilinadi. Bu bemorlarda bizda o'sha kasallik aniqlangan, o'sha har qayerda bor kasalligi. Ularda 1 yilda bir marta o'zini yo'nalishi bo'yicha mini check-updan o'tib turish kerak. Shu ichayotgan dorilar qanchalik ta'sir ko'rsatyapti, vaziyat qanaqaligini bilish uchun. Zo'r narsani aytdingiz. Men check-upga o'zim haqiqatda qiziqib qoldim va menimcha keyingi oylarga men bitta check-upga boraman aka. Nurdin aka, mana o'rtacha 3 million atrofida deyapsiz xizmat haqi check-upni, lekin men eshitgandim 500 mingga ham check-up qiladigan markazlar bor ekan. Ularni nimasi farq qiladi sizlarga? Endi hozir check-up juda nima desa bo'ladi, modaga kirdi, ommabop bo'lib qolyapti. Lekin shu yerda ozgina nima deydi, o'zini jihatlari bor. To'g'ri aytganingizdek, 500 mingga ham masalan check-up o'tkazayotgan markazlar bor. Lekin bundoq o'ylab qarasangiz, bu o'sha o'zimizni oddiy, o'sha aytganimdek, o'sha ishlab chiqarishdagi korxonalardagi tibbiy ko'rikdan farqi yo'q. Mana oddiy misol, mana bizda aytdim o'rtacha 3 million dedim-a check-upimiz. Shu 3 million ichida kamida 3 ta shifokor ko'rigi bor. Kamida 100 ga yaqin laboratoriya tekshiruvlari bor.
check-upni o'zi ma'nosi keng qamrovli tekshiruv amaliyoti. Agar biza keng qamrovini kamaytirsak, bu oddiy bizani o'sha tibbiy ko'rikdan farqi bo'lmaydi. Oddiy misol, o'sha xususiy klinikalarda oddiy shifokorni ko'rigi o'rtacha hisobda hozir 200 ming. 200 ming. Mana endi qarang, 3 ta shifokorni ko'rigi o'zi 600 ming bo'lyapti. Uning ichida laboratoriya tekshiruvlari bor, qanaqadir funksional tekshiruvlar bor, boshqa narsalar bor. Bu sal nima desa bo'ladi, aqlga sig'maydi. 500 ming ichida qanaqadir qiymati bor natijani olishga. O'shaning uchun o'sha check-up tanlayotganda ham men tavsiya berardim, batafsil o'rganib chiqishga. Bu check-upni o'sha check-up o'tkazayotgan klinikada shu check-up ichida nimalar borligini batafsil so'rab olish kerak. Keyin oddiy misol, o'sha bor narsalarni shahardagi o'rtacha narxi nech pul bo'lyapti? Chunki juda nima deysiz, shubhali 500 mingning ichida shuncha narsani qilib berish. Margaret Thatcherni bilasiz-a? Buyuk Britaniyada ko'p yillar temir ayol to'ppa-to'g'ri железная lady bo'lgan. O'shani gapi bo'lardi. Bepul pishloq faqat qopqonda bo'ladi. Shu narsani ham masalan inobatga men ham tavsiya berardim. Shu narsaga bizning aholimiz shunga ahamiyat bersa. Ya'ni masalan shuncha narsani masalan shaharda o'rtacha narxi shunaqa bo'lyapti, bitta klinika qanaqadir xayriya sifatida bunaqa check-upni o'tkazish sal aqlga sig'maydi. O'shaning uchun ham men aytib o'tardim, hozir ham o'sha nima deydi, gap hali ham aktual, hozirgi holatda ham bepul pishloq faqat qopqonda bo'ladi. Bizdagi check-up dasturlar o'zi bir nechta qismlardan iborat. Birinchi qism bu laboratoriya tekshiruvlari, ikkinchi qism bu ultratovush tekshiruvi, uchinchi qism bu kompyuter tomografiya tekshiruvi, keyingi qism endoskopiya qismi, bu yerda gastroskopiya va kolonoskopiya va beshinchi qism bu funksional tekshiruvlar qismi va oltinchi qism bu tor doiradagi shifokorlar ko'rigi. Ya'ni bizdagi o'sha aytgan o'rtacha 3 millionlik check-upimizda mana 6 ta bo'limdan iborat. Har bitta bo'lim ham o'zini kichik yo'nalishlar bor. Mana o'sha laboratoriya tekshiruvimiz o'zi ham kamida 100 ta tekshiruv 100 ta tekshiruv parametrlarini qamrab oladi. O'shaning uchun bu xuddi nima desa bo'ladi, 6 ta katta umumiy bo'limdan tashkil topgan bo'lib, har bitta bo'limni o'zini yana o'zini kesimida yana tekshiruvlari bor. Nuriddin aka, shunaqa tajribangizda bo'lganmi? Bitta inson keldi, men 100% sog'lig'imga javob beraman, hech qanaqa kasalim yo'q deyapti, lekin check-updan keyin jiddiy muammolari borligi bilinyapti. Shunaqa holat bo'lganmi hech? Ko'p bo'lib turadi. Men yaqqol bitta misolni esimda qolganini aytib o'taman. Bitta bemorimiz kelgan, sog'liq inspeksiyasida ishlaydigan yaqin tanishim. O'sha ko'rishganimizda, qanaqadir maslahatga borganimda har doim men o'zimni tekshirtirishim kerak, men ishim mashina asabiy, anaqa qilaman, hech yetib bora olmayapman oldinga deb yurardilar. 6 oycha, mana shunaqa 3 oy, 4 oy, 6 oycha vaqt o'tdi. Keyin telefon qilib qoldilar juma kuni. Nuriddin, erta shanba kuni ishlaysizlarmi dedilar. Ha, shanba kuni ishlaymiz. Bo'ldi, men kakras anaqa nima deydi, sal bo'shman, boraman dedilar. Chunki yaxshi o'zimni his qilmayapman masalan, nima deydi, o'sha ko'rsatgani kelaman dedilar. Bo'ldi, aka, keling bitta check-up qilamiz dedim. Bo'pti, keyin borganda tushuntirasan, nimaligini dedilar-da. Keyin kelyaptilar shanba kuni. O'zlaridan tashqari maktabda o'qiydigan bolalardan olib kelyaptilar. O'sha xususiy maktabda o'qiyotgan bolalari, bugun katta o'g'lim maktabga bormadi, o'zim bilan qo'shib oldim. Bolalarga ham check-uping bormi dedilar-da. Ha, bolalarga ham bor check-up, sizni ham qiladi. Barobar ota bilan o'g'ilni check-up qildi. Endi u tanishimda o'ziga yarasha biza o'sha kutgan nima deydi, shikoyatlarni bildirdilar. Biza o'sha nima deydi, taxmin qilayotgan o'sha kasalliklar chiqib kelyapti. O'sha qon bosimi, o'sha asab tizimidagi anaqalar o'zgarishlar chiqib kelyapti. Endi o'zi unga ham masalan dori ichib yurar ekanlar, boshqa qilar ekanlar. Bu eng anaqasi surpriz bo'lgani, o'zlarini hali nima deydi, balog'atga yetmagan bolalarida buyrakda o'zgarish chiqqan. U bola yugurib, masalan, xursand bo'lib kelyapti.
o'sha yerda siydik naychasida struktura chiqib kelyapti. Bu kasallik shunaqaki, o'sha buyrak qurishiga olib keladi. O'sha siydik naychasini, o'sha mochitoshnik deydi, mochitoshnikning strukturasi bu ko'p holatda tug'ma bo'ladi yosh bolalarda. Shu tug'ma bo'lgan bolalarda o'sha buyrak o'sha sekin qurish boshlash davrida bo'lgan. Ya'ni birinchi buyrak qurishdan oldin ishadi, gidronefroz bo'ladi. Keyin o'sha buyrak quriydi, o'sha qurigandan keyin hech narsa yordam bermaydi. Uni faqat olib tashlash kerak. Bu inson, bu bola butun umr bitta buyrak bilan yashashga to'g'ri keladi. Biz o'shani bildik. U insonni o'zini hozir nimaga check-upga kelgani esdan chiqib qoldi. Endi baribir shokda. Masalan, любой insonni, masalan, bolasida shunaqa diagnoz qo'yilsa shok. O'zini anaqasi esdan, voy Nuriddin, nima qilamiz deb, yo'q, xavotir olmang, biz eng boshlang'ich davrida bildik buni. Endi buni biz operatsiya qilib, menda o'sha bolalar urologiyasi bo'limi bor. O'sha doktorga, o'sha bolalar urologiga olib kirganimizda bolalar bizani nima deydi, xirurglarimiz operatsiya qilib, o'sha toraygan mochitoshnikka o'sha naychani plastika qilib to'g'irlab qo'yishdi. Bo'ldi, bu bolada o'sha jarayon o'sha chuqurlashmadi. O'sha buyrak o'sha holatidacha ozgina o'zgargan holatda o'sha yaxshi tarafga o'zgarib ketdi. Natijada nima? Masalan, agar shu bolada o'sha otasi sabab o'sha check-up o'tkazilmaganda 1 yilga qolmasdan, 2 yilga qolmasdan bitta buyrak nobud bo'lardi. Bitta buyrakdan bola ajralardi. O'sha kech bo'lardi. Mana shu check-upni masalan mana bitta nima deydi? Bunaqa anaqalarimiz nima deydi? Ko'p keyslar. Men bittasini aytayapman. Mana hozir u nima deydi? U tanishim nima deydi? Har bayramda meni eslab telefon qiladi-da. Mana baraka topgin, yaxshi ham o'sha paytda nima deydi? Qaragin taqdirni o'g'limni olib borib qo'yganim deb masalan har bayramda telefon qilib tabriklab, o'sha yaxshi so'zlar bilan masalan minnatdorchilik. To'g'ri. Men o'zim ham bu gapni eshitib hozir qanaqadir o'zimni bir nima desa bo'ladi, boshqacha holat his qildim. Ayniqsa mana ular o'zlari uchun bordilar, lekin farzandlarini hayotini qaysidir ma'noda saqlab qolishlariga sababchi inson bo'ldi. Qarang, mana shunaqa tuyg'ularni his qilish yoki bo'lmasa shunaqa holatlarda bo'lish sizda bir nima desa bo'ladi, emotsional holatda bular. Qanaqadir o'zingizda inson qanaqadir mana shu narsani yo'l qo'ymadim yoki bo'lmasa mana shu narsa bo'lmasligiga sababchi bo'ldim deb kibrlangan paytlaringiz bo'lganmi hech? Insonmiz baribir qanaqadir o'tadi-yu. Endi kibrni masalan men o'zim hayot davomida shu kibrlangan insonlarni masalan ko'p ko'rganman. Nima deydi? Bunaqa holatda faqat men o'zim yo'nalishimda emas, masalan boshqa yo'nalishlarda ham, masalan tanish bilishlarda ham masalan chetdan ko'rganda qanaqadir menga to'g'ri kelmaganligi uchunmi yoki qanaqadir anaqa qilgani uchunmi men bunaqa narsaga masalan bo'lmagan. O'zimga bilmayman. Chunki ko'p mana shu kibrlangan insonlarning anaqasida shu ko'p kibrlangan insonlarning taqdirida men qanaqadir yaxshi anaqani ko'rmaganman-da. Masalan shu kelajakdagi 5 yil ichida qanaqadir pand yegani yoki qanaqadir yoki ko'pchilikning oldida uyalib qolgan holatlarini men ko'p ko'rganim uchun shu narsada o'zimni nima deydi, tiyishga harakat qilaman. Sizlarning sohada eng qiyini nima Nuriddin aka? Eng qiynaladigan sizni bir asabingizni buzadigan deymizmi yoki bo'lmasa har doim mashq holatga kelganingizda qiyin ahvolga tushib qoladigan holatlar ham bo'ladimi sizlarning sohada? Bo'ladi. Ayniqsa o'zingiz yaqin tanishingiz yoki yaqin insoningizda qanaqadir og'ir kasallikni tashxis qo'yganingizda o'shani tushuntirish, o'sha farzandlariga yoki o'ziga shuni tushuntirishda ular nahotki shunda yechim yo'q, nahotki nima deydi, shu narsani yechimi uchun qanaqadir mablag' bilan shu masalani yechsa bo'lmaydiganligini masalan holatlar bo'ladi-ku, shunaqalarni
tushuntirsangiz tushuntirish qiyinda. Chunki hamma o'ylaydiki, barcha kasalliklarning yechimi bor. Barcha kasalliklarni davolasa bo'ladi. Barcha kasalliklarni masalan hozir ulgursa bo'ladi. Ozgina sabr qil, ertaga ozgina anaqa sal bo'shab olay, ozgina qo'limga pul tegsa yoki ozgina mana bu yerdagi to'y hashamim o'tkazib olsam, o'zimni sog'lig'imga qarayman deydigan mantiq bilan qanaqadir kasallik o'tkazib yuborgandan keyin o'sha odamga shuni tushuntirsangiz, tushuntirish qiyinda, baribir. O'zingiz tushunasiz, to'g'ri, bu уже tuzalmaydi yoki o'sha o'tkazib yuborganligini. U odamga tushuntirish, bu odamni nima deydi, shu narsani tushuntirganingizdan keyin ko'rish ozgina og'ir botadi. Sizga pand bergan insonlar ham bo'lganmi hayotingizda? Albatta bo'lgan. Ikkitasini bera olasizmi? Keyin anaqa qoldiramiz. Nurdin aka, men bitta gap eshitgandim. Insonni kasal bo'lishini 3 ta asosiy omili bor deb eshitgandim. Bu qanchalik to'g'riligini hozir sizdan bilamiz. Birinchisi eng ko'p asabiylashish, ikkinchisi ko'p ovqat yeyish, uchinchisi kam harakat qilish deyishgan. Shu gap qanchalik to'g'ri? Men bu fikringizga 100% qo'shilaman. Bu yerda mana agar asab tizimiga oladigan bo'lsak, o'zi asab tizimimiz bizda hamma a'zoda asab tizimi kirgan. O'sha soch tolasidan tortib, o'sha tirnog'ingizgacha nerv to'qimalari borgan. Endi agar siz asabiylashsangiz, shu tizimga shikast bo'ladi baribir ham. Shikast bo'lgandan keyin qaysidir a'zoda shu asab tizimini regulovkasi buziladi. Qanaqadir kasalga boshlanishiga trigger, ya'ni sababchi omil bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, endi ovqatlanishimiz bo'yicha Paracels degan olim bo'lgan. U ham kimyogar bo'lgan, ham tibbiyot vakili ham bo'lgan, shifokor ham bo'lgan. O'shani gapi bor. Ovqat, o'sha ovqat deganda o'sha to'g'ri tanlangan ovqat. Ovqat biz uchun yo oziqa bo'lishi mumkin, yo zahar bo'lishi mumkin. Buni mantiqi nima? To'g'ri tanlangan ovqat, me'yorda yeyilgan ovqat odamning badaniga oziqa bo'ladi. Noto'g'ri tanlangan ovqat yoki ortiqcha keraksiz hozirgi kunga kerak bo'lmagan miqdordagi ovqat insonga zahar bo'lib ham nima deydi, xizmat qilishi mumkin. Kam harakatli. O'zi bizda hamma narsa harakatda nima deydi, shakllangan. Oddiy nima deydi, insonning yaralishi. Masalan, o'sha yitsikletka, ya'ni tuxum hujayrasi ayol kishida, erkak tarafdan o'sha sperma. O'sha yerdagi kichkina to'qimalar spermatozoidlar. Ular ham o'sha inson paydo bo'lish uchun harakat qilib borishadi. Mana odamning yaralishida ham harakatning ahamiyati bor. Agar o'sha harakat bo'lmasa, shunaqa masalan masofaga o'sha erkak kishini urug' to'qimasi yetib bora olmaydi. Mana shu. Bu demak, odam yaralish o'sha birinchi kunidan, o'sha yaralishdan birinchi kunidan to olamdan o'tgunicha bu hammasi harakat. Harakat to'xtasa, odamning organizmi, tanasi ham nima deydi, yashashdan to'xtaydi, sekinlashadi. Modda almashuv jarayonlari sekinlashgandan keyin insonning tanasidan chiqib ketishi kerak bo'lgan moddalar ham chiqib ketishi sekinlashadi. Sekinlashgandan keyin ular to'planishni boshlaydi. Me'yordan ortiq to'plangani organizm to'qimasiga qanaqadir ziyon keltirishni boshlaydi. O'shaning uchun harakat bo'lishi kerak. Qanchalik harakat zo'r bo'lsa,
o'sha qon aylanishi ham yaxshilanadi. O'sha kerak emas moddalarni buyrak orqali yoki nafas olish tizimi orqali yoki terlash orqali chiqib ketishi me'yorida bo'ladi. Masalan, hozirgi paytda bilasiz, ko'p sohalarimiz o'tirib ishlanadigan, kam harakat qilinadigan sohalarga aylanyapti. Mana shunaqa sohada ishlaydigan insonlar qanaqangidir harakatlarni qilishsaki, mana shu tanadagi kun bo'yi kam harakatli o'rnini bosa olsa, shunaqa tavsiya bera olasizmi? Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining men oxirgi ma'lumotlarini aytib o'taman. Har bitta inson qaysi kasb egasi bo'lishidan qat'iy nazar haftasiga kamida 8 soat jismoniy intensiv jismoniy harakatni amalga oshirish kerak. Bu farqi yo'q qanaqa jismoniy harakat bo'ladi. Ko'pchilik, masalan, siz hozir o'tirib ishlaydigan insonlarni misol qilib keltirdingiz, lekin turib ishlaydigan insonlar ham bor-ku, masalan. Va ularni gapi nima bo'ladi? Men o'zim turib ishlayman-ku, o'zi 6 soat ishlasam turib ishlayman, menga yetadi deb o'ylaydi. Bu yerda mana men aytib o'tganimdek, intensiv, ya'ni intensiv deganda odam ter chiqib, o'sha chiqiladigan jismoniy zo'riqishni nazarda tutiladi. Jismoniy zo'riqish bilan kechadigan 8 soatlik mashg'ulot bo'lishi kerak. Bu farqi yo'q. Yugurish bo'ladimi? Zalga borish bo'ladimi? Suzish bo'ladimi? Tennis o'ynash bo'ladimi? Boshqa qanaqadir sport mashg'ulotlarini bilan shug'ullanish bo'ladimi? 8 soat. Bu degani agar biz haftani bo'lib tashlaydigan bo'lsak, 1 soat 20 minutdan shu. 1 soat 20 minutdan har bir kunga to'g'ri keladi yoki kun ora 2 soat, o'rtacha 2 soatga to'g'ri keladi. Mana shuni o'zi kifoya. Masalan, men bir ikkita joyda eshitganim, kuniga 1 soat yursangiz ham yetadi degan gap bor. Bu demak unchalik to'g'ri gap emas ekan. Endi yurish tezligiga bog'liq. O'rtacha mana shu odam qadami yurishi hisobga olingan. Hisobga olinganda, ya o'rtacha qadam bilan yurganda 2 soatga to'g'ri keladi. Nuriddin aka, mana kun bo'yi mana ishdagilar aytdingiz, harakat qilib tursa, o'sha bir kunda yoki cherizdan 2 soatdan shug'ullansa yaxshi bo'ladi dedingiz. Xo'p, endi keyingi savolim, aka, mana ko'p videolarda chiqishadi, ertalab och qoringa suv ichish kerak yoki bo'lmasam kechqurun 6 dan keyin ovqat yeyish kerak emas degan. Mana shu ovqatlanishga ham ozgina o'zingiz tavsiyalaringiz bera olasizmi? To'g'ri aytyapsiz. O'zi kechki ovqatni 6 gacha qilib olish kerak. 6 dan keyingi qilingan ovqat birinchidan o'sha hazm qilish tizimi o'sha paytda ishlash faoliyati boshqacha bo'ladi. Ya'ni qaysi ma'noda desa bo'ladi? O'sha 6 dan keyin yegan ovqatingiz ko'p holatlar hazm bo'lmay ichida qolib ketadi. Chunki 6 dan keyin sizda harakat ham bo'lmaydi. Harakat bo'lmagandan keyin o'sha yegan ovqatingizni ham ichinglarda yurishi ancha sustlashadi. Bu esa oshqozon, ichak tizimiga nagruska, yuklama, juda katta yuklama, bu ziyon. Keyin asab tizimi ham kechki paytdan keyin o'zgaradi. Bu ham o'sha ovqatlanish tizimi anaqasida ham anaqasi bor, nima deydi, ahamiyati bor. Endi suv ichish masalasi bo'yicha men o'z tavsiyalarda shunaqa aytiladi, odam kun davomida kamida 2 litr suv iste'mol qilish kerak. 3 litr bu eng nima deydi, eng ideal masalani qilinadi. Bu endi hammaga 2-3 litr desa ko'zga oddiy ko'rinishi mumkin, lekin buning ichiga o'sha ichadigan suyuq ovqatingizdagi suv miqdori yoki o'sha maydalar ichadigan suvingiz kiradi. Chunki qanchalik siz suvni masalan ko'p iste'mol qilsangiz, shunchalik buyrak tomonidan organizmga kerak bo'lmagan moddalarni chiqazish ham ancha yengillashadi. Siz organizmga yordam berasiz. O'sha ichak tizimiga ham yordam berasiz. Masalan, qancha ko'p suvni iste'mol qilish. Shuning uchun bu to'g'ri maslahat. Ovqatlanishdan oldin bir xil doktorlar aytishadi, suv ichish kerak, bir xil doktorlar aytadi, meva yeyish kerak. Qaysi biri to'g'ri? Xullas, mohiyat qanaqa bu yerda? Agar ovqatlanayotgan paytda siz suyuqlik ichadigan bo'lsangiz, bu oshqozon shirasini kimyoviy funksiyasini biz buzib qo'yamiz. Ya'ni o'sha yerdagi o'sha salyanli kislota deydi.
o'sha solyanniy kislotani foizi kamayib ketadi. Bu esa o'sha oshqozonga tushgan ovqatni hazm bo'lish darajasini kamaytiradi. O'shaning uchun ham tavsiya berishadi. Ovqat yeyotgan paytda suyuqlikni kamroq iste'mol qilish yoki umuman iste'mol qilmaslik. Ovqat yeb bo'lgandan keyin oxirida shu choy bormi, suvmi ichish. Yana bitta tavsiya, ovqatni iloji bo'lsa ko'proq chaynash. Masalan, men oddiy bitta layfhak o'rgataman. Anaqa bor. Rossiyadagi nutritsiologlarni o'sha sovet davridagi nutritsiologlarning qoidasi bor. Bu Kremlyovskaya правила питания degani. Mana ovqat yeyapsiz, mana bitta ovqatni oldingiz, vilkanimi, qoshiqdami og'zingizga soldingiz, albatta qoshiq yoki vilka stolga qaytib tushishi kerak. Shuni odat qilish kerak. Vilka stol ustiga tushgandan keyin sizda refleks bo'ladi ovqatni ko'proq chaynashga. Siz ovqatni mukammal chaynaysiz, ko'proq chaynaysiz. Chaynaganingizdan keyin qo'lingizni vilka yoki qoshiqqa uzatishingiz kerak. Bu maxsus o'sha Sovet ittifoqidagi rahbarlarni to'g'ri ovqatlanishga bo'lgan intizomini bitta jihati. Zo'r narsa aytdingiz hozir. O'z bizda qo'limizdan qoshiq tushmaydi ovqatlanayotganda. Shunaqa qo'ldan qoshiq tushishi kerak. Mana kosada ovqatingiz bormi? Bitta qoshiq ovqat yedingiz, qoshiqni kosaga qo'yishingiz kerak. Chayna bo'lganingizga amin bo'lganingizdan keyin yana qoshiqqa qo'lingizni uzatishingiz kerak. Zo'r. Meva bilan desertlarni qachon yeyish kerak? Uni ovqatdan oldinmi yoki keyinmi? Desert o'zi mevalarga keladigan bo'lsak, mevani asosiy maqsadi insonga shu kun davomida yetishmayotgan kletchatkani, masalan, o'rnini qoplash. Bu kletchatka hazm bo'lish jarayonini juda yaxshilab beradi. Endi desert masalasida bu yerda men desertni tanlashga ham bog'liq juda. Men unaqa desertga juda ko'p ruju qo'ymaslikni men tavsiya berardim. Chunki bu ayniqsa mana kechki payt desert yeb anaqa qilish baribir ham odamni o'sha insulin tizimini baribir ham buzib yuboradi. O'shaning uchun shakarni kamroq iste'mol qilishni men tavsiya qilgan bo'lardim. Zo'r maslahatlar berdingiz Nuriddin aka. Ajoyib suhbat uchun sizga tashakkur etamiz. Agar sizga bugungi suhbatimiz yoqqan bo'lsa va buni ikkinchi qismini chiqishini xohlasangiz, izohlarda yozib qoldiring va sizni qanaqa muammolar qiynaydi, ularni ham yozing. Iloji boricha javob qaytarishga, videolarimiz orqali sizga javob berishga harakat qilamiz va keyingi savollarimizni kutib qolishingizni so'rab qolamiz.